Kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulup atkan gün tertipteki haberlerini huzuruna sunuşup tarışımız. Qaynamızda diqqatinglar ekranımız olsun. Xitoyning Sharqi Turkistondagi lagerlarni zavod shakliga o'zgartganligi oshkorlandi. 14-sentabr Bitter Winter to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy o'zining jinoyatini yoshirish uchun qattiq tadbir qo'llanib, bir qism lagerlarni zavod sexi shakliga o'zgartganligi oshkorlandi. Xabarda Sharqi Turkistonning Qizilsuv Qirg'iz avtonom oblastining Aqtu nohiyasidagi sanoat rayoni ichida bir qancha dom qurilishlar bor bo'lib, Xitoy tajovuzchilari bu o'rinlarni texnik tarbiyalash markazi deb ism qo'yganligi, amaliyotda bu o'rinning 1 yildan beri lager qilib ishlatilayotganligi, mazkur qurilishning ko'lami 6000 kvadrat keldiganligi, eshik oldida 24 soat qurolliq soqchilar qo'g'daydiganligi, to'rt atrofi 4 metr egizlikda po'lat sim bilan qo'rshalganligi, 2 dom kulrang binoda mahbuslar qamalganligi, ichidagi qizil munarda qurolliq atratning borligi, qurolliq atratning asosliq vazifasi mahbuslarning qochib ketishini cheklaydiganligi, ular har vaqt qurol tutib mangdiganligi, mazkur binoda 5000 mahbusning qamalganligi, ular Uyg'ur, Qirg'iz, Tojik qatorliq musulmon millatlar ekanligi oshkorlangan. Mazkur lagerga yonfun va uchur aloqa uskunlari bilan dinga aloqador uchurlarni yo'llaganlar qamalgan. Kameraning turmush sharoiti intayin nachar bo'lib, 6 kvadrat cho'nliqdagi kameraga 3 dona qo'sh karvat qo'yilgan. Birer mahbus deriza oldiga borgan hamon kamera oldida ko'zlayotgan gundupaylar va koridordagi nazoratchilar darhol ayblab haqorat qiladi ekan. Lager ishchi maxfiyatligining oshkorlanib qilishining oldini olish uchun lagerdagi xizmatchi gundupaylarning hammasining birdek yonfun ishiltishi cheklangan. Xabarda yana ahvollardan xabardor kishilar muxbirga 5000 mahbus qamalgan lagerning yanida yana bir cho'ng bir lager borligi, u yerda qamalgan odamning soni 7000 ga yetadiganligini oshkorlagan. Xabarda yana Xitoy hokimiyatining ichki qismida ishlaydigan bir xodim muxbirning ziyoratini qabul qilib, Xitoy doiralari Aqtu noyisiga yana 10000 odam sig'adigan bir lager selishga boshlaganligini, mazkur qurilishga 400 million mablag' selishni plan qilganligini oshkorlagan. Xitoy numus qilmasdan biz musulmonlarni xo'rlamadik, tarbiyaladik dedi. 13-sentabr Amerika ovozi xabarida bildirilishicha, Xitoy doiralari Sharqi Turkiston musulmonlarini xo'rlayotganligini inkor qilib, biz musulmonlarni tarbiyalayotimiz, xo'rlamadik dedi. Yaqinda beri Xitoyning Sharqi Turkiston musulmonlarga elib berayotgan har xil bostirish siyosatlari xalqaro jamiyatning qattiq diqqatini qo'zg'ab, Xitoyni ayblashga boshladi. Hamda Amerika parlamenti a'zolari va Xitoy ishlariga mas'ul ma'muriy organning mas'ullari hamda Amerika savdo ministri qatorliq yuqori darajalik amaldorlar birlikda Amerika hukumatini Xitoyning Amerikaga eksport qiladigan mollarga qo'yiladigan cheklamani kengaytirish, Sharqi Turkistonga bexatarlik uskunlarini setib foyda manfaat olgan korxonalar va Xitoy amaldorlarini jazolash taklifini berdi. Shularning turtkisida Amerika prezidenti Trump Xitoyning Sharqi Turkistondagi kishilik huquq dafsandachiligiga chetishlik amaldorlarini hamda munosabatlik apparatlarga jazolash tadbiri qo'llanishni o'ylashganligini oshkora e'lon qildi. Sharqi Turkistonda yushurin elib berayotgan irqiy qirg'in qilish jinoyatining fosh bo'lib qolganligini bilgan Xitoy o'zining jinoyatini yoshirish uchun yolg'on tashviqotni kuchaytirdi. 12-sentabr Xitoy axborot ishxonasi kishilik huquq ishlari idorasi boshlig'i Li Xiaojun Janva yig'ilishida Sharqi Turkistondagi musulmonlarni xo'rlaganligini inkor qilib, numus qilmasdan biz musulmonlarni tarbiyalayotimiz, xo'rlamadik. Bizda lager yo'q, tarbiyalash markazlari bor. Xuddi sizning bolangiz maktabni bitirgandan keyin kasbiy tarbiyalanadigan o'ringa berib, kasbiy mahorat o'rganganidek bir ish deganlarini bildirdi. Sharqi Turkiston Ulamolar birligi hay'ati Janvada bir qator ziyoratlarda bo'ldi. 13-sentabr Sharqi Turkiston Ulamolar birligi hay'ati Janvada Dunyo Uyg'ur qurultiyi rahbarlari bilan uchrashdi. Yevropada ziyorat qilayotgan Sharqi Turkiston Ulamolar birligi hay'ati 13-sentabr kuni Shveysariyaning Janva shahrida Dunyo Uyg'ur qurultiyi raisi Dulqun Aysa va Janva shahrida yashayotgan Uyg'ur qarindoshlari bilan uchrashdi. Tashkilot rahbarlari bilan 1,5 soat atrofida davom qilgan suhbat jarayonida Doktor Ataullah Shahyar Yevropa ziyorati haqida qisqacha to'xtaldi va Ulamolar birligi va ishlanayotgan xizmatlarni tunishtirdi. Hamda kelgusida qilmoqchi bo'lgan ishlar haqida qisqacha to'xtaldi. Uchrashuv davomida ikki tashkilot rahbarlari ba'zi xizmatlar va millatimiz duch kelayotgan og'ir vaziyat haqida o'zaro fikr almashtirdi.
Sharq Turkiston Ulamolar birligi hay'ati yana Janva Islom madaniyat markazi raisi Sheyx Nuriddin Al-Farjonining da'vati bilan Janva Islom madaniyat markazini ziyorat qildi. Ziyorat jarayonida Ulamolar birligi raisi Dr. Ataullah Shahyar Ulamolar birligi va qilinayotgan diniy xizmatlar haqida to'xtalgandan keyin Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan zulm va musulmonlarning ahvolini qisqacha anglatdi. Vatanda bo'layotgan zulmlarni anglagan Islom madaniyat markazi raisi Sharq Turkistonda bo'layotgan zulmlarni yaqindan ko'z tutib kelayotganligini bildirib, hay'atning namoz shamdan keyin jamoatga Sharq Turkistonning hozirgi ahvoli haqida so'z qilib berishini taklif qildi. Sharq Turkiston Ulamolar birligi Finlandiya vakili Dr. Muhammad Ali Qarim sham namozidan keyin jamoatga so'z qilib, Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan bostirish va millatimiz duch kelayotgan fojialarni bayon qildi. Oxirida jamoatdan Uyg'ur musulmonlarini duolarida yod etishini umid qiladiganligini bildirdi. Professor Abdukerim Rahman, Arslan Abdullah va Rahila Davudning tutqun qilinganligi dalillandi. Erkin Asiya radiosi anglag'uvchilarning inkosiga asosan atalmish Xinjiang universitetidan oz deganda 56 o'qituvchi va tadqiqotchining yig'ilish lagerlariga elib ketilganligini ma'lum qilgan edi. O'tgan hafta Amerikadagi Uyg'ur faoliyatchi Xinjiang universitetining sobiq o'qituvchisi Qutlug' Almas apandi ijtimoiy taratqularda guvohlik bayonoti e'lon qilib, Xinjiang universitetidagi sobiq xizmatdoshlaridan 5 kishining lagerda ekanligiga guvohlik berdi. Muxbirning Xinjiang universiteti Universal tuzash qo'mondonlik markazidan ahvol egilishi davomida dastlabki qadamda Abdukerim Rahman, Arslan Abdullah va Rahila Davud qatorliq dangliq professorlarning tutqun qilinganligi dalillandi. Muxbir uchurning to'g'ri xatoligini aniqlash uchun Xinjiang universiteti maktab ma'muriyati ishxonasiga telefon qilgan. Muxbir telefonni olg'uchidan professor Arslan Abdullah bilan Abdukerim Rahmanning tarbiyalashga akitilganlik ahvolini kimdan aniqlashi kerakligini so'raganida u filologiya instituti bilan maktab qo'mondonlik ishxonasidan ma'lumot so'rashini aytgan. Xinjiang universiteti Universal tuzash qo'mondonlik ishxonasidagi bir xodim dastlabda o'zining bu vaqtda ma'lumot berolmaydiganligini aytgan. U orqadan aloqador rahbarlardan yo'l yo'riq olgandan keyin muxbirning savollarining bir qismiga javob bergan, ammo ko'p qismiga javob berishni rad qilgan. U bu jarayonda professor Arslan Abdullah bilan Abdukerim Rahmanning tutilganiga xili uzun bo'lganligini, ammo kimlar tarafidan nima uchun akitilganligi haqida ma'lumot berilmaydiganligini aytgan. Hozirga qadar Xinjiang universitetining sobiq mudiri Toshpo'lat Tiyibning tutqun qilinganligi dalillangan edi. Yuqorqi uchurlardan garchi deloning tafsiloti ma'lum bo'lmagan bo'lsa-mu, ammo professor Abdukerim Rahman, Arslan Abdullah va Rahila Davudlarning ishdan to'xtatilganligi va navbatda lager yoki qamoqxonada tutib turilayotganligi dalillandi. Gollandiyada yashayotgan Uyg'urlar Xitoyga qarshi namoyish qildi. 13-sentabr Gollandiyada yashayotgan Uyg'urlar Xitoyning Sharq Turkistonda ta'sis qilgan lagerlarga qarshi namoyish qildi. Namoyishda 23-iyun kunidan boshlab Gollandiyaning Dam maydonida Xitoyning Sharq Turkiston xalqi ustidan elib berayotgan bostirish siyosatlarini tunishtirish faoliyatini davomlashtirib kelgan Abdurahim G'ani so'z qildi. So'zida Gollandiyada yashayotgan Uyg'urlarni Xitoyga qarshi namoyishga safarbar qilib, parlament oldiga kelishga ruxsat qilinganlar parlament oldiga kelishga ruxsat qilinmaganlar o'zlari turishliq rayondagi hukumat tarmoqlari va Xitoyning elchixonasi oldida namoyish qilishga chaqiriq qildi. Hamda Uyg'urlar Gollandiyaning qandoq yerida namoyish qilmoqchi bo'lsa, ijozatni men olaman. Namoyishning oldida o'zim boshlab manaman deganlarni bildirdi. Abdurahim G'ani tunugun 13-sentabr Gollandiya parlamentining oldida namoyish qilishga boshlagan. Namoyish maydoniga Xitoy lagerga qamagan tuqqanlari va tutqun qilingan Sharq Turkiston xalqining simvoli sifatida cho'ng kichik ayrancha va ayolcha oyoqlarni tizgan. G'arb davlatlari Uyg'urlarga ega chiqishga chaqirildi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, Avstraliya parlamentidagi asosiy partiyalarning biri bo'lgan Emgak partiyasiga mansub parlament a'zosi Penny Wong 12-sentabr kuni bayonot e'lon qilib, Emgak partiyasining Uyg'urlar diyoridagi zo'r ko'lamli tutqundan cho'nqur andisha qilayotganligini bildirdi. Bayonotda Janvada o'tkazilgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti irqiy ayrimchilikni tugutish yig'inida Xitoy rejimining inson haqlari dafsandichiligi bo'yicha qilayotgan harakatlari sanab o'tilganligi ta'kidlangan. Ma'lum bo'lishicha, Avstraliya fuqaroligidagi bir turkum Uyg'urlar o'zlarining Sharq Turkistondagi urug' tuqqanlari bilan bo'lgan barliq aloqasining uzilib qolganligi sababli aloqador taraflarga ahvolni ma'lum qilgan ekan.
Emgek Partiyasi bu munosabat bilan Avstraliya Tashqi ishlar ministrligining Sharq Turkistondagi masala haqida Xitoy rejimiga o'z andishalarini bildirganligiga tashakkur etgan. Penny Wong imzo qo'ygan bu bayonotda Avstraliyadagi Uyg'ur jamoatining Xitoyda bo'layotgan ishlar tufaylidan g'am-g'ustiga cho'kmasligi yoki andikmasligi biz uchun muhim deyiladi. Shundaqla Avstraliya hukumatini Birlashgan Millatlar Tashkilotiga bu to'g'riliq besim qilish va Xitoy rejimiga tegishlik besim ishlatishga da'vat qiladiganligini bildirdi. Avstraliya tashqi ishlar ministri Marisa Payne bu haqda inkos qaytirib, biz Uyg'urlar haqidagi masalani Xitoy taraf bilan suhbatda o'tirg'a qo'ydik va buningga javob so'radik degan. Ma'lum bo'lishicha, Penny Wong Hakka Xitoylarining pushti bo'lib, Avstraliya parlamentidagi Osiyoliklar avlodidan bo'lgan tunji kabinet a'zosi ekan. Türkiye Qozog'iston o'rtasida 20 dan ortiq kelishim imzolandi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev bilan birlikda o'tkazgan axborot e'lon qilish yig'inida Fathullahchi terrorlik tashkilotiga qarshi kurash masalasida o'zaro fikr almashtirganliklarini aytdi. Türkiye Ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, Erdo'g'an bilan Nazarboyev ayrim suhbat o'tkazib, yuqori saviyalik strategik kengash yig'iniga ishtirok qilgandan keyin birlikda axborot e'lon qilish yig'ini uyushtirdi. Recep Tayyip Erdoğan 3-sentabr Nazarboyev bilan Qirg'izistonda o'tkazilgan Türk kengashining 6-navbatlik yig'ini munosabati bilan ko'rishganligini xotirlatib, bugun 13-sentabrdagi ko'rishish va hay'atlar aro o'tkazilgan uchrashuvlarda ikki davlatning kun tartibidagi barliq masalalarni samimiy holda muzokara qilganliklarini qayd qildi. U muzokaralarning keng doiralik va unumli bo'lganligini eskartib, Nazarboyevning ziyorati vasilasi bilan ikki davlat o'rtasida 5 hujjatning imzolanganligini bildirdi. U 12-sentabr Anqarada to'plangan Turkiya Qozog'iston selinma munbirida jami 2 milliard dollarga yetadigan 20 dan ortiq kelishimning ikki davlatning munosabatlik organlari va maxsus sanoat shirkatlari tomonidan imzolanganligini qayd qildi. U Fathullahchi terrorlik tashkilotiga qarshi kurash masalasidami o'zaro fikr almashtirdik. Bu terrorlik tashkilotining davlatimiz, xalqimiz va mavjud bo'lib turayotgan barliq davlatlar uchun paydo qilgan tahdidlarini barliq taraflar bilan muzokara qildik. Bugun yana iqtisod, savdo, mudofaa, madaniyat va ma'arif qatorliq ikki tarafning kun tartibidan o'rin olgan boshqa masalalarni muzokara qildik dedi. O'rtaq axborot e'lon qilish yig'inidan burun ikki rahbarning huzurida tuzilgan kelishimlarga imzo qo'yish murosimi o'tkazildi. Egalnicha Turkiya Davlat mudofaa ministri Hulusi Akar bilan Qozog'iston Davlat mudofaa ministri Nurlan Ermakbayev ikki davlat o'rtasida tuzilgan harbiy hamkorlik kelishimi va harbiy sohada maxfiy uchurlarni o'zaro qo'g'dash kelishimiga imzo qo'ygan. Turkiya Tashqi ishlar ministri Mavlud Chavusho'g'lu bilan Qozog'iston selinma va taraqqiyot ministri Jenis Qosimbek yangi o'rtaq iqtisod programmasining 2018-2020 harakat planiga imzo qo'ygan. Turkiya Madaniyat va sayohat ishlari ministri Mehmet Nuri Ersoy bilan Qozog'iston Madaniyat va tantarbiya ministri Arslonbek Mukmahamedyo'li madaniyat markazlarining qurilishi va faoliyatlariga munosabatli kelishimni imzolagan. Turkiya Yezi egiligi va o'rmon ministrligi bilan mustamlakchilik insoniyatga qarshi o'tkazilgan jinoyatdir. Fransiya prezidenti Macron 1957-yili Fransiya armiyasining Aljeriyada mustamlakchilikka qarshi qo'zg'algan kurashni qo'llagan Maurice Audin ismli kishini o'ldirgan voqeaning javobgarligini qabul qiladiganliklarini e'lon qildi. Fransiya Elsi Sariyi Aljeriyaning mustamlakchiligiga qarshi kurash to'g'risida bayonot e'lon qildi. Bayonotda Aljeriya universitetining matematika o'qituvchisi va Aljeriyaning mustaqilligi uchun kurash qilgan Maurice Audinning yo'qolib ketishining 61 yildan buyongi Aljeriya urush tarixining qorong'ulikda qolgan bir sahifasi ekanligi bildirildi. Bayonotda prezident Macronning mazkur voqeani aniqlash vaqtining yetib kelganligiga qaror qilganligi eskartilib, prezident Macron Maurice Audinning o'zining uyida tutgan askarlar tomonidan qiyin qistoqqa elinib o'ldirilganligini yoki o'lgichi qiyin qistoq qilinganligini Fransiya davlati nomidan qabul qiladi deyildi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shunaqli bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atki xabarimizni ko'rishgacha sizlarni Janobiy Allohga topshiramiz. Shunaqla program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.